Bola tuzukmisizlar? Charchamasdan, sog'lar joydan bola. Kayfiyatlar chog'mi? Xo'p. Devetda balans ko'tarishga harakat qilamiz. 18 yoshga to'lmagan va o'ziga ishonmagan insonlar bo'lsa, bu o'yinlarda o'ynash qat'iyan taqiqlangan. Aytib o'tib ketish esa bizning vazifamizga kiradi. Xo'p, 6 millioncha balans bor edi, ozgina ko'tarib qo'ydim. Xo'p, kristaldan boshlaymiz. Bilasizlar, kristalda juda ham ko'p ertaroq yutuq beraveradi, kattaroq X beraveradi. Kanalimiz yangi kanal, bolalar, ora-surada video qo'yilyapti, ora-orada. Shuning uchun kanalda aktivini ko'tarishga yordam berasizlar degan umiddaman. Kimga yo'qsa Deobet kontorasi kommentariyada yozib ketinglar bolalar. Xohlovchilar bo'lsa, ekranda turgan promokoddan foydalanib ko'rishlaring mumkin. Xo'p, ketdik. Risk mana bunaqa bo'ladi bolalar. 80 ming. Shoshilmasdan hozir mana shu pulda Gamesda 5-4 million pul bilan kirib, ancha bo'lgan unaqa narsa bolalar. Ko'rganman ham necha kishi qilganini ko'zimda oldida. Lekin nafs qursin, nafs yomon narsa, yutqazib qo'yganini ham ko'rganman. Bolalar boshida zo'r yutuqlar beradi. Oh, 6 koeffitsient yomon emas. Ketdik bolalar, bitta risk. 1 million 300 qancha? Yaxshi, yomon emas. Yana bitta risk qilaylik mayli. Oy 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 oy, yashil yo fiolet deymi? Mana mujik. Mujik. Xo'p. 25 mingga. 0.3. Yaxshi, 1.9. Yomon emas. 0.3. Xo'p. Hozir bizga 70 ming berdimi? 700 ming qilib uramiz. Yana bitta. Yana bitta. 210 ming. Yana bitta uramiz. Harosh 1 o'zi keldi. Qizil yoki yashil. Qizil ham o'ynashi mumkinmi? O'ynaydi. Yaxshi. Yomon emas. Xo'p. 1 million 400 mi? 1 million 400 uramiz. Bitta strategiya qilib ko'ramiz. Mana shu strategiyada o'xshasa o'xshadi, o'xshamasa ilojimiz yo'q bo'ladi. Xo'p, yana bitta. Hozir oq o'ynamadi, yana bitta. Juda ham zo'r. Qaytdi, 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 shot qaytdi. Oxirida qaytdi. Bitta davay yoraveradigan koeffitsient endi. 2.05. 2.05 juda ham yomon koeffitsient. Keyin bola shuni risk qilmaylik, kerak emas narx bunday risk qilib. 50 mingga. Xato bo'ldi-da shu ish. Xato bo'ldi. Xo'p, 500 mingga. Yo'q. 250 ga. Yo'q. 1 millionga bitta. Oy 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 oy, bilan kattaroq X kerak edi-da. 2 million 100. Yana bitta. Yana bitta. Davay. Judayam zo'r. Judayam zo'r. 6.5 koeffitsient o'ynadi. 13 million bo'ldi bolalar, bizga yetadi. Mayli, xo'p, bitta yana ish ketdi mana shu. Nimadir bo'ladi degan. Mana shu to'xtatmaslik qiyin-da. Bekorlar boshladimda yana. Yomon emas 2 koeffitsient. Davay. 0.5. Bitta risk bilan beraxo 3 million 600 vay bilan ko'k o'ynaydi. Boshqa narsa yo'q. 4 million 200. 3 400. Nima bor yana? Yo'q. Давай, bitta kattaroq koeffitsient kerak endi bizga, x. Bitta kattaroq x kerak. 0,8 oq o'ynaydi. Judayam yaxshi. Boshqa tepadan qizil kelsa o'ynashi mumkin. Balar boshlandi. Bitta uraman. Yana bitta, давай, bitta qaytargin. 0,8. Yashillar o'ynaydi, o'ynaydi. Judayam zo'r. Qizil ham o'ynaydi. Judayam yaxshi. 15. Давай bitta. Judayam zo'r. Bo'ldi bolalar, endi to'xtatish kerak. Endi kechirmaydi. 17 million yetadi bolalar. Debet kontorasida o'ynadik. Bizni qo'llab-quvvatlab, like, подписаться tugmachalarini bosib o'tib ketinglar bolalar. Qo'ng'iroqchi tugmachasini bosib qo'yinglar. Albatta sizlarga foydali bo'lgan kontentlarni chiqarishga harakat qilaman bolalar. Sog' bo'lasizlar.